Maktab sovchilikka keldi. Yo, yaxshi-yu. Uyda ayolim yo'q edi ya, opalar. Anaqa urib qo'ymaysizmi? Yana ozgina burilsa urib qo'yaman. Xullas anaqa kuyov bo'lmish, manman. Sevgidan kuygan chiya bo'ri. Odam bo'lib keldik, odam bo'laveraylik, ya. Hoy, Xullas sizda bir gul bor ekan. Bizda bitta bulbul bor. Ammo shu gapingga menda ham shubha bor. Kechaning o'g'lingiz qotil. Vojigan uni premyera qilamiz-u. Voy, premyera qilar ekanmiz. Uka, shu mahoratingga shunaqa haqorat keldi-yu. Yigit chiya bo'ri bo'ladi, yonidagilari hasharot bo'ladi, qizni otasi bermaydi. Chiya bo'ri siqilib qoladi, o'zini o'ldirmoqchi bo'ladi. Tayson asabga tegadi, chiya bo'ri qolgan tishini ham urib to'kadi.